Sergeli moshina bozor keldim. 31 dekabr. Lekin hech kim yo'q. Akalar, 26 dekabrda qora Captiva 2012 yil Matvini qo'ygan edim. Mana baraka bo'pti. Olgan akamizga Alloh xayrli qilsin, yaxshi kunlarga minsinlar. Lekin mashina zo'r edi rostdan ham, ancha расход, lekin yaxshigina расход qilingan edi. Mana bu 595 bor-ku. Qarang, bir xil ekan. Rechbek. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Matvi Captiva 2012 yil. Motor ходовой lar zo'r, umuman ishi yo'q. Mana olgan akamdagi xayrli bo'lsin. Yaxshi akalarim. Akalar, kelinglar Sergeli mashina bozoriga. Qorni qarang, zo'r yog'yapti-da. Xudo xohlasa bugun to'lsa, kechqurun 12 dan keyin maza qilib qorboron o'ynayman. Joninglar sog' bo'lsin, xonadoninglarda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Avtohol Yuston.